va nihoyat Berlin Wall Memorial, ya'ni Berlin devori xotira maydoniga yetib keldik. Buni orqada qanday bo'lganlar haqida chetga ko'rsatilgan. O'zi devor juda ham baland bo'lmagan, betondan qo'yilgan edi. O'rtada joy va dinikin bo'lgan. Shu joyga ham yetib keldik. Devordan nazar va asosiy devorimiz mana shu bo'lishi kerak. Temirdan. Devor. Shu devorga ham yetib keldik. Nima deb yozilganini bilmadim, lekin bu yerda temir. Qani orqa tomonga o'taylik. Orqa tomonga o'taylik, mana bu yerdan joy bor ekan. Shuni deyman, asosiy namunasi mana Berlin devori haqiqiysi beton, o'rtada nariyada ham devor, o'rtada joy bor. Shundan qolgan devor deb o'ylayapsan shu? Unday bo'lmasligi mumkin, lekin kak shunday bo'lgan. Rasmlari ham o'rtada joy bo'lgan, kuzatuv punkti bo'lgan, o'tgan odamni qirs-qirs-qirs-qirs otib tashlagan. Kak shunday bo'lganda. Mana. Mana. Ana shu. Ko'rsa bo'ladi-da. Haqiqiy namunasi. Nimani? Devorni o'rtasidagi joyida namunasi.